Yo, barchaga salom. Yana sizlar Pixel X kanalidasiz. Bu yana bugungi o'yinimiz bu Pixel o'yinini o'ynaymiz. Hozir bizlar 21-ga kelgan ekanmiz. Mana bu katta chetda turgan katta darvoza, nima eshikmi, shungacha boramiz. Bilmadim, Xudo xohlasa boramiz yo indiki videolarda boramiz. Unda go ketamiz, o'ynaymiz 21dan. Qani qani. Batutga o'xshayapti bu. Ya rostdan batut ekan, oy бля. Bilasizlar, чётко o'ynayman, yaxshi o'ynayman. Har videomda aytib kelaman. Eng yaxshisi, voy бля, tepadan chiqar ekan. Obuna va like qolib ketmasin, bosinglar. 2-3 ta shorts video chiqardim. Ko'p kishi bosmabdir, bosinglar, iltimos sizlardan. Qanchalik tez 1000 bo'lsak, shunchalik yaxshi videolar chiqadi. Lekin faqatgina sizning obunangiz va laykingiz yetishmayapti. Ye бля. Mani лох qilyapti-da. Men лох emasman, bilasizlar, men qanday o'yin o'ynashimni. Hozir shunda bu yoqqa ishlab kirayman. Voy бля. Bo'ldi, bo'ldi, tushundim, men. Like bosinglar, iltimos. Men bu o'yinni, voy бля, yana shunga ishonibman. Bo'ldi, mayli, o'ynay qo'y. Keyinroq siz kommentga yozinglar qaysi videoni ko'proq chiqishini. Shunga qarab men siz istagingizga ko'ra chiqaraman. Voy бля. Qilyapti-da, men лох emasman. Yo bismillah. Yo bismillah. Voy бля, voy бля, bu yerdan o'tib chiqar ekan. Ya. Bizlar ana shu katta darvozami, eshikmi, shungacha bizlar video olamiz. Sizlar faqatgina ko'ringlar, like bosinglar, obuna tashlanglar. Kommentga ham yozinglar qaysi o'ynashimni. Ya бля. Men har kuni video chiqaryapman, ammo sizlar umuman like ham yozmay, chiqarmay, ey бля, bosmayapsizlar. Ya бля. Obuna tashlanglar, iltimos sizlardan obuna bosinglar. 1000 bo'lishimiz kerak bizlar. 1000 bo'lganimizda bundan ham yaxshi videolar chiqarishga urinaman. Sizlar videomni ko'ringlar, like bosinglar, obuna bo'linglar, bo'ldi. Sizning ishingiz shu. Men esa чётко video o'yin o'ynab chiqaraman, чётко zo'r qilib. To'xtadim. Shuning uchun to'xtadim men bilib turib. Ya biz, voy бля, bo'z. Yozinglar kommentda qaysi o'yinni o'ynashimni. Sizlar qanchalik yozsangiz shuncha menga, hammamizga yaxshida, hammamizga. Ya bismillah. Bizlar 1000 bo'lishimiz kerak, 1000, 1000, voy бля. Ya bismillah. Ya bismillah. Bu hozir nima qilar ekan, shu yo'q bo'lar ekanmi yo? Nima Voy бля. O'lmadikmi shu ham o'ldi-yu. Voy бля. Men bu tangalarni olmasdan ketmayman. Mana mashinani qo'yinglar. Ko'ringlar, men yaxshi o'ynayman o'z o'yinni. Va ana ana. Bularni olib bo'lmasmikan? Olib bo'lmasmikan bularni? To'xta, olib ko'ramiz. Блядь, olib bo'lmayapti. Yo'q, olib ko'rmayman. Like bosinglar, iltimos sizlardan. Voy бля. Tepaga bossam, voy бля. Yozinglar kommentda qaysi o'yin o'ynashimni. Shunga qarab video chiqaraman. Obuna bo'linglar. Hali ham 5 obunachidan ko'p bo'lmagan ekanlar. Iltimos sizdan bosinglar, bosinglar. Hemen oldirmoqchi bo'ldim, men ishonmayman lekin. Yo, bismillah. Voy, voy. Voy. To'yma, qayta ko'ringchi. Voy, bo'ldi, bo'ldi. Shuning ustida turish kerak ekan. Срочно man qo'yinglar. Yo, bismillah. Yo, bismillah. Voy, mendan qochdim, lekin shunday men uning yoniga bordim. Qani bu nechinchi bu? Ikkinchi, bilmadim. Bu tangalarni olish kerakmi shunda hozir? Voy бля, olmasin-da, u meni o'ldirib ketdi. Shunda olmaslik kerak. Ha, olmaslik kerak ekan. Bosinglar, like, like bosinglar. Qanchalik ko'p bo'lsa, shunchalik hammamizga yaxshi. Bosinglar, bosinglar. Bosib tashlanglar. Voy, ama unga to'ku. Voy бля, tersiga aylantirib qo'yibdi. Kommentda ham yozinglar, sizga shorts ko'proq yoqyapti men chiqargan yoki videolarim. Mana videolar. Yana aldamoqchi. Voy bilan. Ovoz bilan kesib tashlaymiz. O'xshamaydi. Say. Yeah. Men hozir bo'ldingizmi? Men gapirmoqchiman o'zimdan shekilli. Men yoshroq o'ynayapman. Men aldamoqchilarni uni qaranglar, buni qaranglar. Tarsam tushib ketdi. Voy, voy, sakramadi. Voy, бля, oyog'ini ko'ryapsizlarmi? Oyog'iga qarang. Oyog'iga, oyog'ini ko'rib bo'lmaydi. Mana ko'ryapsizlarmi oyog'ini? Bir qo'yapti yerga va uchib ketyapti mana. Ya bismillah. Ya bismillah. Tagida qolsam o'larmikan? Qolib qolaman. Ha, bir ham yutamiz hozir. Iya бля, ana, iya бля. Yozinglar, kommentda yozib tashlanglar. Bizlar yangi yilgacha 100 ta bo'lishimiz kerak. 100, voy бля. 100 ta bo'lish kerak, 100 ta. Bo'ldi, devorga tepib keyin uchish kerak. Ya bismillah. Ko'ryapsizlarmi? Bosinglar, podpiska tashlanglar, obuna. Mana endi ketamiz. Ya бля. Ko'rdinglar, men aldamoqchi bo'ldim mana shu yerda. Har sakraganimizda qonimiz almashadigan o'xshaydi. Voy бля. O'zim o'sdim, o'zim bilmayman men. Almashadimi o'zi? Bo'ldi, almashdi. Чуть-чуть. Yana almashdi, bu yerda ham almashadi, almashmayapti. Mayli, mayli. Bu yer qanaqa dinozavrning. Bu yoqqa bosib tez bu yoqqa o'tish kerak. Bismillah. Bundan voy kichkinagina bo'ldi. Voy бля. Sakrayman, kichkinagina. Sakra, sakra, sakra. Men ulguraman albatta, men qanaqa bo'ladi? Bosamiz. Go. Men tuzoqqa tushmoqchi edim. Keyin buncha kichkina bo'ldim men, buni qaranglar, qaranglar, qaranglar. Yaqinlashtirib ko'rsataman hozir. Ko'rdinglarmi? Voy бля. Yana laqqa tushdim. Yo bismillah. Yo bismillah. Kichkina, o'zi kichkina bo'lsa ham shunchalik kattagina. O'zi organizmlar tushadimi? Qani bosamiz, yuguramiz bora. Bosmay turib yuguramiz. Ya бля! Unga bosmaslik kerakmi o'zi? Nima bekorga unga bosib turibman ekan. Meni yana aldamoqchi bo'ldi-da, meni alda. Biroq bizlar boshladik yana mana bu safar o'tamiz. Bizlar bizni loq qila olmaydi bu safar. Ya bismillah. Men ishonmayman, men ishonmayman. Ya bismillah, mana mana. Uy, kirdi. Uydan o'zi kelayotgan bo'lsa qo'rqmanglar. Uyda remont ketyapti. Chunki ish mumkin. Bismillah. Mana mana. Men loq qilmoqchi-da bu. Botdan qanday sakraymiz? Ha, bo'ldi. Bu nima mashinadek boshqacharoq. Oldinga bossam nima? Ya bismillah. Bo'ldi. Juda ham oson bo'ldi. Men loq qilmoqchi, lekin loq qilmoqchi. Voy, ortimizda qulab kelyapti. Chop, bro, chop, chop. Mana shu. Bir to'xtadi. Bu yerdan qanday? Voy, yana kichkina bo'ldim men. Hozir shunda men o'tsam, o'tsam. Nima qilsang, o'tsang, o'tsang. Бля, o'tish kerak. Loq qiladi deb o'ylayman yana. Ya bismillah. Voy. Voy, бля. Hozir bizlar o'tamiz, qo'rqmanglar. Siz qo'rqmanglar, nega siz qo'rqasiz? Men qo'rqaman. Ya bismillah, mana. Qizlar. Qarang, men o'lmas kashshay bo'ldim. Buni qarang, umuman o'lmayman men endi. Pastga tushsam ham men tepani to'g'rilaman. Ko'ringlar. Sayohatimiz yo'l oldik. Mana yo'l bismillah. Mana oy, endi TF qanday qilib o'tamiz? Ya bo'ldi, bu tarafdan o'tamiz. Men ham qo'rqib ketdim, qanday qilib o'tamiz deb. Loq qoldi endi, qoldi. O'tamiz, go. Bla! Yana ishon qo'rqmanu. Uy, bile. Bile, hozir yana bu yoqqa o'tmasa bo'ldi bu. Bo'ldi, bunday qilmaydi, aytdimi? Obuna ham bo'linglar. Biz yangi yilgacha voy bile, 100 voy bile, 100 ta bo'lishimiz kerak. Блядь. Oh my gosh, bro, oh my gosh. Voy bile. Bo'ldi, o'tamiz biz buni. Oson ekan, qiyinroqmikin deb o'yladim. Просто tak qilish kerak ekanda. Ya bismillah. Voy. Ana shu yerda loq qiladi, bor shu. Qartini bu yerdan saqlab, bo'ldi, yotadi. Ana shu loq qiladi-yu bizni bor. 100% garantiyasi bilan ketdi bor. Ham kommentda yozinglar, men to'g'ri topdim. Qatl aniq loq qiladi bor shu bizni. Bilet, aytdimmi? Yo aytdimmi sizlarga? Mana ko'ringlarmi, aytdimmi? Bilet, bo'ldi, men zo'rman-da, shuning uchun bilaman. Ya bismillah. Ya bismillah. Hozir nima qilamiz? Voy bilet, bo'lmas ekan hech qonunlarni. Bizamiz baribir biz. Ya bismillah. Voy bilet. Sal pal oldi, sal. Voy bilet. Ya bismillah. Ya bismillah. Voy. Qana ketdi. Au! Mana. Ya ana. Ana. Bu qancha? Yana qancha level qoldi? Ikkitadan shu yerda. Hozir 1 2 5 ta level qoldi ekan. Mana bu qora darvoza ochiladi. Keyin bo'lsa ko'ramiz qiyinligini, qiyin emasligini. Ya bismillah. Bo'ldi, men tushunib oldim bu o'yinni. Zo'r tushundim. Zo'r tushundim. G'ildirak kelyapti. Chop. Oh my gosh, bro. Bas shu bir barmoq qoldi. Voy bile. Bu tarafdan kelish kerak ekan. Bol tushunib oldim men buni. Qoch! Bile. 70-75. Bu yoqda otasi voy bile, voy bile. Qoch! Ana. Voy bile, sakramoqchi edim endi. Sal qoldi sakrashimga. Hech narsa chiqmas bugun. Buni hech narsa chiqmas ekan. Men Alloh bo'ldi. Tugatamizmi shu yerda o'yinni? Voy, nima bo'ldi? Biz nima qilishimiz kerak? Voy bile, bunaqa o'yin. Bilasizmi shunaqa o'yin? Voy bile. Bilasizmi, mana qo'shiqchaga bosasam uchib ketadi-yu, bilasizmi? Mana ko'rganlar bormi? Qo'llarning orqasida o'tib ketadi. O'rtasida shunaqa o'yinga o'xshab ketdi. Bile, unda bosib bo'lmaydi-yu. Bunday qilamiz, keyin portalga o'tamiz. Buni bosishga lo'q qilyapti-da. Voy bile. Bosmadim, o'tib ko'ramiz desam, bo'lmas ekan. Yana bir marta o'tib ko'ramizmi? Keyin narsa unga bosamiz. Yo, endi o'tib ko'rarmikin fizika xorlan bilyapti bo'lmas ekan. Qo'shiga ketamiz bizlar. Bizlar o'tamiz. Voy, boshqarib bo'lmayapti. Va yana qushchadek tushiramiz buni, qushchadek. O'ynagan bo'lsanglar kommentda plyus qoldiringlar shunaqa o'yinni. Qushchaga o'xshagan o'yinni bilishni xohlayman-da prosta. To'y tepaga borsam, bilyapti bilganim bor shu. Bismillah. Shuni yutqazsak. Tepaga boramiz, ishonmaymiz, log qilmoqchi bizni. Yana qo'yinglar. Yo, what's up? Voy, bilan ana bitta shunaqa bo'lib turibdi. Qushlar qurbaqa orasida o'tadi-yu, unaqa tegmay qo'llariga. Shunga o'xshab ketdi borib, qaranglar, ko'ryapsizlarmi? Plyus qoldiringlar. Voy, bilan. Ana qo'llarni ana shunga tegdi. Shu what's up, bro? Voy, bilan. Ana ko'ringlarmi? Ha, bo'ldi. Mana bu katta qora darvozasiga ham qiziq bo'lsa, menga ham qiziq ko'ramdagi videolarda orqasida nima borligini albatta keyingi videolarni kuting. Kuting.